ilgari paxtani tezroq terib olish haqida bosh qotirgan bo'lsak, endilikda uni chuqur qayta ishlab tayyor mahsulot holatida eksport qilmoqdamiz. Ya'ni kechagi natijalar bugun uchun kor qilmay qoldi. Shu tariqa oq oltinning oltinga teng foydasi o'zimizda qolyapti. Ya'ni qishloq xo'jaligi hamda yengil sanoat o'rtasidagi o'zaro zanjirning paydo bo'lishi ushbu daromadlarni bir necha barobarga oshirmoqda. Tadbirkor uchun ham, xalq uchun ham, davlat uchun ham foydali bo'lyapti. Fikrimizni Shahrixon tumanidagi paxta to'qimachilik klasteri misolida davom ettiramiz. Dastlab kichik korxona sifatida 20 nafar ishchi bilan faoliyat boshlagan ushbu korxona davlatning qo'llab-quvvatlashi natijasida 2018-yilda klaster darajasiga yetdi. Ilgari paxtani faqatgina ipkala va holatiga keltirib sotgan bo'lsa, hozirda tayyor mahsulot eksportini amalga oshirmoqda. Korxonamiz 1992-yilda tashkil topgan. 18-yilgacha umumiy ishchilarimiz soni 80 nafar edi va biz ushbu 80 nafar ishchilar bilan eksportimiz 4 milyon dolarını amalga oshirardik. Bugungi kunga kelib, muhtaram prezidentimiz yaratib bergan sharoitlari tufayli bu ko'rsatkich yaqin 4 yilda 40 milyon dollarga yetdi. Ishchilarimizning soni umumiysi 3600 nafarga yetdi. Qishloq xo'jaligi va sanoatda birga bo'lib 7132 gektar yer maydonlarida 201 ta fermer xo'jaliklari bilan future shartnoma asosida va 1784 gektar yerda o'zimiz paxta yetishtiramiz. Muhtaram prezidentimiz bozorning konjunkturasidan kelib chiqib, bizlarga yangi qarorlarni chiqarib beryapti va yangi imkoniyatlarni yaratib beryapti. Boykotni olib tashlangandan keyin paxta yetishtiruvchi davlatdan uni qayta ishlovchi davlatga bugungi kunda yetib keldik-da. Bugungi kunda biz Italiya bilan ishlayapmiz, hamda Fransiya va Germaniya bilan muzokaralarimiz yakuniga yetib qoldi. Yaqin bir yilda eksport salohiyatimiz 2 barobar oshdi. O'tgan yil yakunlari bilan 40 million dollar eksportni amalga oshirdi tarmoq korxonalarimiz. Bilasizmi, tarmoq prezidentimiz qarorlarida transport xarajatlarini davlat tomonidan qoplab berilishi va ushbu davlatlarda savdo uylarini ochadigan bo'lsak, savdo uylarini xarajatlari davlatimiz tomonidan qoplab berilishi. Bu albatta bizning mahsulotga bo'lgan talab ortib, har bitta reysimizdan 3500 dollar tejayapmiz. Ushbu korxonaning ishga tushishi natijasida yana bir muhim masala tuman ayollarining bandligini ta'minlashga erishilmoqda. Xususan aynan mana shu bo'limning o'zida 700 nafar ayollar faoliyat olib bormoqda. Men oldin ishsiz bo'lganman. Mana shuga kelib ish faoliyatimizni boshladik. Kelganimizga 1 yildan o'tdi. Sharoitlar yaxshi. Ovqatlar vaqtida beriladi, hamma sharoitlar bor. Bitta 700 dan oshiq chevar ayollar bor. 3 milliongacha oilalar olib ishlayapmiz mana. Korxona orqali hamma ayollarni oilasiga daromad kirib boryapti. Shunday gapi bordi. Bir ayolni ishlay qilsak, bitta oilani baxtli qilgan bo'lamiz deydi-da. Shu narsani o'zingiz sezyapsiz. Hozir ishlayapman, shu oilamga ham bo'lyapti, bolalarimga, o'zimga, turmush o'rtog'imga yordam bo'lyapti. Qancha daromad olasiz? 3 milliongacha oylik bo'ladi. O'sha yetadi bolalarni kamchiligiga, o'qishlariga, o'zimizni kamchilikka qolaversa
uydagi kamchiliklarga ro'zg'or deganda de, ularga yetadi. Ishingiz qiyin emasmi? Yo'q, ishimiz. Rasa yaxshi ko'raman o'zi ishimizni. Shu orqasidan o'zim imtiyozli kredit olib, o'zimizni uyimizda endi sharoiti bor-da, shular ko'rib mehamiz kichkinagina sehochib o'sha qo'shni qizlarni, ayollar, endi yetti ham bekar o'tirganlar ko'pda. O'shalarni ish bilan men ham ta'minlamoqchiman. Shu imtiyozli kredit orqasidan hokim yordamchisi bilan maslahatlashuvdim. Keling, vaqt topib keling. Sizga biz yordam beramiz deyshti. Demak, maqsadlar o'zgaryapti. Ha, maqsadim ancha o'zgargan meni. Xudo xolasa, keyingi yilga o'zimni kichkinagina korxonamni o'sha o'zimiz uydan kelguncha yana kattaroq o'shaningga qarab, hali yana kreditga ana qilib turib, men uni uzolsam, ko'zim yetsa yana kattaroq mablag' olib kredit olib, imtiyozli kredit olib turib, o'sha faoliyatimni kengaytirmoqchiman. Xudo xolasa, mana shunaqa korxonalarga farzandlarim katta bo'lguncha voyaga yetib, hali mustaqil bo'lishganda, hali yonimga kirib qoladi-yu, bitta o'zim bo'lmayman. O'shanda menga yordam berishadi. Xudo xolasa, ochaman. Ham bichish, tikish oldindan bilar edim o'zi. Hali detskiy. Bu yerda ham mustahkamlandi. Bu yerda yana mustahkamlandi. Yana ham qiziqishgasiz. Bir kunda hozir o'zimizni qo'limizdan shu 700 ta 800 ta ish chiqyapti. 700 ta 800 ta ish biz chiqaryapmiz oxirigacha. Shu berilgan normani oshig'i bilan bajaryapmiz. Biz kiyatgan mahsulotlar xorij davlatlariga eksport qilyapti, o'tyapti shaharda. Albatta meni shu qilayotgan ishimdan ham oilam ham jamiyat foyda topayotganidan xursandman. Tadbirkorlar uchun qulay muhit yaratilgani bugungi kunda yangi quvvatlarning ishga tushishi, mavjudlarning esa kengayishiga imkon bermoqda. Ushbu klaster misolida oladigan bo'lsak, faqatgina paxta tolasini qayta ishlash bilan cheklanib qolmadi. 2022 yilda chigitdan yog' va chorva uchun ozuqa yem oluvchi yangi loyihaga qo'l urildi. 4 million dollar investitsiya kiritilishining hisobiga ushbu ko'rib turganingiz yog' zavod ishga tushgan. Yillik quvvati 60 ming tonna chigitni qayta ishlaydi. Ushbu rafinatsiya seximiz eng oxirgi texnologiyalar bu yerda ishlayapti. Eng birinchi navbatda sifatga e'tibor berilmoqda. Ushbu laboratoriyamizda mahsulotimizni sifatli standartlarga mos chiqish uchun biz hamisha har 2 soatda mahsulotlarni tekshirib turamiz. Biz chigitni yog'dorligini aniqlaymiz. Undan tashqari bu yerda chiqayotgan sho'lxa, kunjara, rakushkalarni ham namligini, yog'dorligini, holatlarini ham tekshirib turamiz. O'zi umuman standart asosida bu yog'lar qanday bo'lishi kerak? Bunda standart asoslarda o'zi go'stlar bo'yicha tartib qoidalari bor. Shular asosida ishlab chiqariladi. Qadoqlanayotgan yog'imiz standart bo'yicha ranglari 8 dan 5 gacha bo'lish kerak. Namligi 0.2 gacha, 0.1 gacha, kislotnisi 2-1% bo'lishi shart. Tadbirkorlar davri, birni ikki qiladiganlar zamoni keldi. Ular uchun dunyo bozori ochiq va hech qanday to'siqlarning o'zi yo'q. Ana shunday imkoniyatlardan foydalangan holda korxona egalari yana ikkita quvvatni ishga tushirishni reja qilmoqda. Bular sochiq to'quv va bo'yoq sexi yil yakunigacha ishga tushadi va ushbu loyihamizda 1000 nafar yangi ish o'rinlari yaratiladi. U yerdagi kiritilayotgan investitsiya summasi 42 million dollar. 5,5 ming tonna sochiq ishlab chiqaramiz, 7,5 ming tonna ip va matolarni bo'yash imkoniyatimiz bo'ladi. Paxta yetishtiruvchilarni qo'llab-quvvatlash, boykotning bekor qilinishi, yirik brendlarning qiziqishlari ortayotgani mana shunday klasterlar uchun dunyo bozorini keng ochmoqda. Xususan, ushbu korxona uchun ham.
Hozirda ushbu tayyor mahsulotlar 6 davlatga yetkazib berilmoqda va yaqin kunlarda Germaniya hamda Fransiya bozorlari ham qo'shiladi. Ya'ni korxonaning eksport imkoniyati ham, geografiyasi ham yildan yilga ortib bormoqda.